Zarina qaysi xonada? Zarinani ahvoli yaxshi. Tushunmadim. Nimaga bo'lmasa meni bu yerga olib keldingiz? Bugun menikida qolasiz. Nima deganingiz bu? Esingiz joyidami? O'ylab gapiryapsizmi? Esim joyida. Ertalabgacha men bilan qolsangiz, hech narsa bo'lmaydi. Aka, nima qilganingiz bu? Qo'ying, uylarga ketaversinlar. Sen ichkariga kir, ovozingni o'chir. Men nima qilishni o'zim bilaman. Sen ham erkakmisan? Qolasan. Qoch! To'xta. To'xta. Qo'yvor qo'limni. Hech qayerga ketmaysan dedim. O'chir ovozingni. Sen ham Hech qayerga ketmaysan. Ketaman, qo'yvor. Ketmaysan. Erkak bo'lsang bor o'zim bilan gaplash, tushundingmi? Men senga ketmaysan dedim. Nega meni aralashtirasan? Qiliq odamsan o'zi. O'chir ovozingni. Yo'limdan qoch ketaman. O'chir dedim. Aka. Bu nima qilganingiz? Sen jim bo'l. Aytganimni qil. Kir ichkariga.